Assalomu alaykum. Amerika ovozida axborot sharhi dasturi. Rossiyadagi saylovlar mavzusi. Garchand Rossiyada 2024-yilning mart oyida kutilayotgan prezidentlik saylovida Putin qatnashishi e'lon qilingan yo'q, lekin shunday bo'lishi ehtimoli yuqori. 2024-yilda Vladimir Putinning ikkinchi muhlati yakuniga yetadi. Sobiq ittifoq jumladan O'zbekistondagi kabi Rossiyada ham konstitutsiya o'zgartirildi, Putinning prezidentlik muddatlari nollashtirildi. U 2024-yildagi saylovda yana o'z nomzodini surishi mumkin. Putin saylovda qatnashishini hozircha rasman ma'lum qilmadi, ammo Rossiyada ham konstitutsiya Vladimir Putin foydasi uchun o'zgartirilganiga shubha qiluvchilar kam. Qolaversa, Reuters agentligi Rossiya hukumatidagi manbalariga tayanib yozishicha, Putin saylovda qatnash qarorida saylovda unga raqobat tug'diruvchi raqibning o'zi yo'q. Putinning 2030-yilgacha Kreml boshqaruvida qolishi ehtimoli juda katta. Shunday bo'lgan taqdirda Putin Rossiyada eng uzoq 30 yil davomida hokimiyatda qolgan lider sifatida mamlakat tarixiga kiradi. Ammo vaziyat bungacha ham bormasligi mumkin. Salkam 2 yildirki Ukrainaga nisbatan urushni davom ettirayotgan Rossiyadagi bu safargi saylovlar beqarorlikka sabab bo'lishiga doir xavotirlar ham bor. Qolaversa, bunday xavotirni Rossiya rasmiylari o'zlari bildirishmoqda. Yaqinda Rossiya Markaziy saylov komissiyasi raisi Ella Panfilova xorijdagi g'alamislar saylovlarni beqarorlashtirish bo'yicha ish boshlab yuborishgani haqida bayonot qildi. 2024-yilning martida prezidentlik saylovlari o'tadi. Chiqib ketgan arzimagan chaqasini ishlab topishga chiranayotgan g'alamislar esa allaqachon bu saylovlarni yo'qqa chiqarish, diskreditatsiya qilishga qaratilgan urinishlarini boshlab yuborishdi, dedi Ella Panfilova Markaziy saylov komissiyasining 21 noyabr kuni Moskvada o'tkazilgan konferensiyasida. Ella Panfilova xorijga chiqib ketgan rus muxolifatini nazarda tutmoqda va bu bayonot rostdan qisman to'g'ri. Xorijdagi Rossiya muxolifati 2004-yilgi saylovlarni nolegitim qilishga qaratilgan Axel Putin kampaniyasini o'tkazmoqda. Bir qarashda Panfilovaning xavotirlariga rostdan asos bor. So'nggi paytda ayniqsa Ukrainadagi urush ortidan xorijga chiqib ketayotgan rossiyaliklar soni keskin oshgan, ketayotganlar aksariyati Putinning ichki va tashqi siyosatdan norozi rossiyaliklar. So'nggi 1 yil ichida ularning soni millionga yetgan. Aksariyati siyosiy faollikni saqlab qolgan fuqarolar. Xorijdagi rus muxolifati hozirgacha saylovlarni nolegitimlashtirish kampaniyasi doirasida qator tadbirlar o'tkazdi. Oktyabr oyida xorijdagi rus jamoalari vakillari va Rossiya muxolifatchilaridan iborat katta bir guruh Berlinda o'z uchrashuvini o'tkazdi. Saylovlar bo'yicha strategiya muhokama qilindi. Ishtirokchilar bu uchrashuvda saylovlar arafasida Putinga qarshi umummilliy kampaniya boshlash bo'yicha bitim imzolashdi. Rossiya Dumasining sobiq deputati, ayni paytda muxolifat safiga qo'shilgan Dmitriy Gudkovning ta'kidlashicha, Putinga qarshi qaratilgan kampaniyaga jamoatchilikka taniqli san'atkorlar, siyosatchilar qo'shilishgan, bunga millionlab rossiyaliklarni jalb qilish rejalanyapti. Rus muxolifatini Rossiyada kutilayotgan prezidentlik saylovlariga qarshi kampaniyasi faqatgina tinch targ'ibot bilan cheklanayotgani yo'q. Ayni paytda Ukraina tomonida urushayotgan rus muxolifatini ayrim vakillari Putin hokimiyatiga qurolli qarshilik ko'rsatishga doir chaqiriqlar bilan ham chiqishmoqda. Rossiya prezidentligi uchun saylovlar 2024-yilning mart oyida o'tadi. Saylovning aniq sanasi dekabr oyida e'lon qilinishi kerak. Rossiya siyosiy maydonidagi hozirgi vaziyat bu saylovda Putinga raqobat tug'diruvchi siyosatchilarning o'zi qolmaganligini ko'rsatadi. Putinga raqobatchi sifatida ko'rilgan muxolifat yetakchisi Aleksey Navalniy 2021-yilda ekstremizmda ayblanib 19 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. Yana bir muxolifatchi Vladimir Karamirza davlatga xiyonatda ayblanib, shu yilning aprel oyida 25 yillik qamoqqa hukm qilindi. Saylovlarni kuzatish bilan shug'ullanuvchi xalqaro institutlar Rossiyadagi saylovlarni muqaddam no demokratik topishgan.